Kamila ketgandan keyin qishloqda ko'p tura olmadim. Otingiz bola turib meni yo'ldan urdingiz. Men sizni yo'ldan urmadim. O'zingiz urildingiz-ku. Uyda ham o'tirib gaplashsak bo'lardi-yu. Bu yerga chaqirib o'tiribsan. Shunaqa bo'lib qoldi oshi. Hammasiga nuqta qo'yish vaqti keldi. Men o'ldirsangiz, muammoingiz hal bo'ladi deb o'ylaysizmi? Muhabbatsiz tug'ilgan farzand oilaga zanjir bo'lolmaydi. Charchab qolmadingmi qizim? Yo'q. Ancha yaxshimisan? Ha. Qorning ochmadimi? Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Şahlo. Men ketyapman. Qayerga? Maxsus topshiriq bilan jo'natishyapti. Biroz vaqt shaharda bo'lmayman. Demak, siz sizlar bilan xayrlashmasdan keta olmadim. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr. Xayr. Opa. Kelin. Nima qilyapsiz? Qozonga ovqat solib qo'yay. Men ham zerikdim. Azgincha sizga qarashayman.
Hojati yo'q. O'zim bir pasta qilib qo'yaman. Maziz yo'q shekilli. Qo'yoring. Yo'q. Maziz qochyapti. Harakat qilaychi opa. Opa, kelin nima ish qilyapsizlar ey? Yo'q, yo'q. Tashqariga chiqing. Toza havodan nafas oling, bolaga yaxshi bo'ladi. Ha, bu yerga qo'y. Bo'lmasam shu chelakni olib chiqaman. Ay opa! Voy, voy! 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 Ya? Voy, voy! Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ehtiyot bo'ling. Voy! Opa, nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Voy! Voy, boshlanmas shekilli. Ziyoda, nima bo'ldi senga? Yuring, yuring. Ehtiyot bo'ling. Opa, sekin, sekin. Ehtiyot bo'ling. Opa, yordam bering. Nima qilish kerak? Yuring. Yuring chiqani. Yuring, joyga boraylik. Ehtiyot bo'ling. Chuqur nafas oling, xo'pmi? Ehtiyot bo'ling. O'zingiz ehtiyot qiling. Yur. Yuring, yuring. Opacığım. Yürü kalın. Kechirasizlar. Qayerga olib ketyapsizlar? Fazilat opa, siz qilmang. Men bor vaziyatga aniqlik kiritib qaytaman. Siz muzeyga qarab turing. Maylimi? Xo'p. Eshitaman Bobur. Alo, Nodir yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat, zo'r. Og'ayni, xullas senga ish bor. Xo'p. Xo'jayinimni korrupsiyada ayblab qamashdi. Hamma dalillar unga qarshi, hujjatlarda uning imzosi bor. Sen esa unga advokatlik qilasan. Xo'p. Bilasanmi, gap shundaki, menga xo'jayinimni qamalishi kerak. Unda meni nima keragim bor, Bobur? Tushunmayapman. Unga baribir advokat yollashadi. Qanaqa advokat topishadi, uni qo'lidan nima ishlar keladi, uni bilmayman. O'shaning uchun advokatni o'zim topishga qaror qildim. Ko'nglim xotirjam bo'ladi shunda. Ishonaver og'ayni. Agar u uzoq muddatga qamalsa, sen uni ozod qilgandan ham ko'proq pul olasan. Shu paytgacha bunaqa kutilmagan taklif olmagandim, o'rtoq. Bilasan-ku, men o'zi shunaqa antiqa odamman. Aslida xo'jayinim shunga loyiq. Tushundingmi meni? Tushunarli. Qolganini yana gaplashamiz. Mayli, xo'p, o'rtoq. Nima gap? Qanaqa yangilik? Shoshma. Hozir boraman, uchrashamiz. Telefonda gapiradigan gap emas. Bo'pti, tashqariga chiqib telefon qilaman.
Assalomu alaykum. Men Nodir Sirojiddinovich, advokatingiz bo'laman. İşiniz juda chigal. Siz qo'l qo'ygan hujjatlar sizga jiddiy muammo tug'diryapti. Muzey hisob raqamidan katta miqdorda pullar o'zlashtirilgan. Xo'sh. Hujjatlarda sizning imzoingiz bor. Nima deysiz? Menga qarang aka. Firibgarlik holatda aks etgan hamma hujjatlarda sizning imzoingiz bor. Pullarni nega o'zlashtirgansiz? Qancha bo'ldi bu ishni boshlaganingizga? Uzrli sabablaringiz bordir. Siz eshitaman. Menga qarang. Gapirmasangiz faqat o'zingizga jabr bo'ladi. Xo'sh. Tushunarli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Kimga? O'zimmi, xotinimni oldiga. Mumkin emas. Yo, o'zimmi xotinimni oldiga mumkin emasmi? Mumkin emas deyapman-ku. Keldim. Sizni so'rashyapti. Yaxshimisan, charchamadingmi? Nima bo'lyapti? Erkinni qamab qo'yishibdi. Yo. Nega? Kimdir dushmanlik qilgan. Ko'rgani borgandim. Bechora bir ahvolda bo'lib qopti. Ha, o'zi hayot shunaqa onasi. Yaxshi odamlarning boshiga ko'p tashvish tushadi. Mana men qancha qiynaldim, bilasan-ku. Dadasi. Ketdingmi? Meni uyga emas. Ha? Boshqa manzilga borib qo'yasiz. Biroq bilan ko'rishish kerak. Ketdim, mayli. Erkin. Biron narsa deng. Jon bo'lam. Mana ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi o'z o'rniga tushadi. Oilasam tiklanadi. Sizga otilgan tuhmatlar hammasi bartaraf bo'ladi, ko'rasiz. Jon bo'lam. Hech bo'lmasa opa de, biror narsa de.
Alo. Alo, işte ben. Kamila. Yaxşı mısınız? Assalamu alaikum, Fazilet Apa, yaxşı, Rahman. Siz bilen gəpləşe digən muhum gəpim var. Yana uşa mavzuma. Mən o haqqıda başqa işini xoqlamayım ben. Kamila. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ifora, men Fazilat Opezman. Tanidim. Gaplashib olishimiz kerak, Ifora. Tinchlikmi? Tinchlik bo'lganda sizni bezovta qilmasdim, qizim. Bu juda muhim masala. Iltimos. Qachon? Hozir vaqtingiz bormi? Ha. Qayerda uchrashamiz? Gul do'koningiz yonidagi kafega keling. İltimos faqat. Xo'p. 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 Erkin aka. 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 Erkin aka, Erkin aka, Erkin aka. Erkin aka. Erkin aka, Erkin aka, Erkin aka. Erkin aka. Erkin aka. Erkin aka, Erkin aka, Erkin aka. Erkin aka. Erkin aka. Erkin aka, Erkin aka, Erkin aka. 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 Assalomu alaykum. Keldingizmi? Va alaykum assalom. Tinchlikmi opa? Gap Erkin haqida. Bu masala bo'yicha gaplashgandik-ku opa. Bilaman. Opa, oilaviy hayotimni endi iziga qo'ydim. Qanchalik qiynalganimni bilasiz-ku. Men shuning uchun keldim. Erkin hozir qamoqda. Qamoqda oxirgi marta uchrashganimda juda ham tushkun ahvolda edi. Sizga bo'lgan sevgisidan, umidlaridan voz kechish unga juda ham og'ir bo'ldi. Ammo siz uchun mana shu og'ir qismatga rozi bo'ldi. Ifora, endi sizga unga yordamingiz kerak. Nima sababdan?
U hozir juda ham tushkun ahvolda. Kamila ham ketdi. Bu unga juda ham og'ir savdo bo'ldi. Bilasizmi? O'ziga nimadir qilishdan qo'rqaman. Men nima qila olaman, opa? İfora. Uni hayotga qaytaring. Bu faqat sizning qo'lingizdan keladi. İltimos. Meni ishlarim muzeyda qolib ketdi. Barışım gerek. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Farhod aka. Sizga aytadigan muhim gapim bor. Gaplashib olaylik. Xo'sh, nima gap ekan? Farhod aka. O'ylab-o'ylab bir fikrga keldim. Bir paytlar Londonda o'qigansiz.
o'sha shaharga borsak degandim. Nima deysiz? Xo'p, u yerda nima ish qilamiz? Yoqsa o'sha yerda qolamiz. Qaytmasak ham mayli. Men sizga yordam beraman, ishga kiraman. Rozimisiz? Ha. Dadasi? Choy tayyor. Keling, choy ichamiz. Onası? Ha. O'ylab qarasam Matiz ham yaxshi mashina ekan. Shuning uchun boshqa mashina kerak emas. Uyni garovga ham qo'yib o'tirmaymiz. Şu yerde kalabiliriz. Ne ki fikirleriz özgürüp kaldı? Karadık şekli. Onası. Karadık. Bir ağa fakat dinç. Suda hayotni xohlaymiz. Bu uy juda ko'p voqealarga guvoh.
bizim hakiki o'tmishimiz bor. Qolgan hayotimizni ham shu uyda o'tkizsak deyman. Albatta. Aytgancha Erkin borasida nima yangilik bor? Bilmadim dadasi. Men qanday yordam berishim mumkin? Hech qanday. Bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi dadasi. Men o'qatimga qarayman. Onasi yonimda o'tir. Fazilat. Men sendan hammasi uchun uzr so'ramoqchiman. Hammasi uchun. Sizni allaqachon kechirganman. Siz menga keraksiz. Men sizni allaqachon kechirganman. O'tgan ishlarni o'ylamang. Mayli İsmail aka, sog' bo'ling. Bizdan xafa bo'lmang. Sog' bo'linglar. Xayr. Xayr. O'tirishingizni qarang. O'sha Bobiringiz hamma narsani uyushtirib, Erkinni boshini yeb, o'zi chet elga qochib yuboribdi-ku. Siz hamma narsani bilardingiz, lekin yashirdingiz. Bobir-ku, yangi xodim. Sizchi? Shuncha yil birga ishlab, birga non tuz yeb. Demakki, ilon saqlagan ekanmiz. Vijdoningiz shunchalik ham yo'qmi? A?
Nilufora. Geldin mi? Geldim. Sizni bu ahvolda ko'rishni xohlamayman. Iltimos. Kurashing. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men uchun kurashing. Qovog'ingizdan qor yog'yapti. O'ylayapman. Nima? Mana u qor quyoshga aylanarmikan yoki kuchayarmikan deb o'ylayapman. Bu qor quyoshga aylanadi. Qayerdan bilasan? Bilaman de. Nima bo'ldi? Ha? Ey. Nima bo'ldi? Men shu desiz. Xo'sh. Oyim bilan gaplashdim. Ha. Xo'p. Xo'p. Deyarli rozi bo'ldilar. Vau! Zo'rku. Mana sizga. Ya kirdi. Ey xudo. Mana. Ey! Oyimga hammasini chintirdim. Yolg'onni xudo kechirsin. Lekin sizni yaxshi odam deb rosa aldadim. Keyin fikrlar o'zgardi. Sen oyimdimi? Sen o kişinin ay canım deyip köpürgen. Mah bunu al. Mah. Kim kara ne yaşa kirdin? 20'ye. 20 yaşa kirip doğrusu ne diyeyim? Birinci mertte umurinde. Beni yakışı adamda doğru ayıtıp sen kudaya geçkür. Mah sen yetkendin mi? Bizden hiç kime yaramaydı. Bunu nişanlaş geri. Qayerga boramiz? Qo'nishdan bemalol baqiradigan joyga boramiz. Ana, men birinchi yetib keldim. Yugurib qop ketasiz. Ushla, ushla. Kamerani ushlab tur. Ushla kamerani. Mana buni ishla. Nima qilyapsiz? Bilmadim. Hoy, qayoqda? Ey xudo. O'lib ketmasam bo'ldi. Jinni voy. Uy. Yurmayapti. Ushla, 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 ushla. Rahmat. Rahmat. Rahmat aka.
Assalomu alaykum hammaga. Qo'yinglar, qo'yinglar muzga. Ketdik, ketdik. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar. Mana bayram, mana shunaqa bo'lish kerak bayram. Jinni voy. Sanki. Bo'ldi. Mana shu tog' toshlar bilan birga bayram qilaverar ekanmiz. U yerda hech kim bizni yoqtirmadi, to'g'risi. O'z siz mendan boshqa hech kimga yoqmaysiz. Kimdir? Ey! Ey! Bol. Oyim haqida nima degandingiz? Oy, oy, oy. Yana bitta qaytaringchi. Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana sizga. Assalomu alaykum. Ketdik. Assalomu alaykum Shamil aka, yaxshimisiz? O'zingiz qandaysiz? Qilmagan ayib uchun jazoli shog'ir bo'lsa kerak. Bu ham bir sinovda aka. Ammo bir narsaga tushunmayapman. Nimaga? Hech kimga ziyonim tegmagan meni. Muzeyda. Ayniqsa har doim hamma haqida o'ylayman. Kim menga dushmanlik qilishi mumkin? Shunga hayronman. Men. Sizga yomonlik qilgan odam menman. Qo'ysangizchi, Shamil aka, nimalar deyapsiz? Hammadan kutsam ham sizdan kutmayman yomonlikni. Lekin sizga yomonlik qilgan menman. Meni yo'ldan urishdi erkin. Oldingizda ham shu sababli keldim. Aslida nimalar bo'lganini aytib berish uchun kerakli hamma tashkilotlarga boraman. Dalillarim bor, ko'rsataman. Sizni o'zim qutqaraman. Bu yerda aslida boshqalar o'tirish kerak. Shoshmang. Bir marta oldimga kirib qanaqadir harom pullar haqida gapiruvdingiz. Demak, Erkin aka. Fora. Albatta. A? Konechno. Nima deysiz? Woohoo! Hayol
Şu yerden uykur seni mi deysem? Çe joyku? Maht. Şokli hayattan halimiz, o'zimiz yolg'iz yashaymiz. Mana. Nima? Mana menga qara mana. Bu yerda kirish eshigi bo'ladi. Kichkinagina ikkita odam sig'adi. Ertaklardagidek. Bu tomonda otlar uchun qora bo'ladi. Ha? Ot? Men otlarga juda ham qiziqaman. Misol uchun tasavvur qil. Chiroyli tabiat, chiroyli manzara, ustida chiroyli ifora va eng chiroyli erkin. Xo'sh-xo'sh, keyinchi? Ifora qator oshna, ifora! Voy, qaraylari! Xonangizga kiring. Sizga mumkin emas yo'lakchada o'tirish. U o'lgan. Siz yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapirganim yo'q. Keladi u. Eringizga oldin ham aytgandik. Bu juda ham og'ir kasallik. Nima uchun? Farhod uchun. Ziyoh, chidolmayman, opa.